Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, azizlarim. Men bilasizlar, bugun bir insonni ko'rdim, juda ham yuragimga tugib qolgan edim. Ilohim, ana shunaqa inson atrofimizda ko'paysin. Allohni qalbidan yaxshi ko'radigan insonlarni qadriga yetadigan va ularga motivatsiya beradigan va har bir daqiqasiga shukr aytadigan insonlar atrofimizda ko'paysa, o'ylaymanki, yurtimiz tinch, osuda bo'ladi. Umringlar uzoq bo'lsin, hammani yaxshi ko'raman, yaxshi inson bo'linglar, yaxshi inson bo'lish oson, qiyin emas.